Sizga munosib. Havo xushbo'y aylantiruvchi hayyat spreylari, musaffolik sehri. Dubay suxariklari, mazali va sovg'ali. Assalomu alaykum qo'shiqni sevuvchi va haftaning kit qo'shig'ini aniqlab beruvchi do'stlar, muxlislar, efirda Real Kit ko'rsatuvi va sizlar bilan Jahongir Xo'jayev. Mana aprel oyining sarhisobiga ham yetib keldik. Barchangizga ma'lum, aprel oyida biz Samarqand viloyatida bo'ldik. U yerda reysi natijani aniqlash qiyin bo'lgani yo'q, chunki muxlislarimiz qo'shiqni sevib eshitishar ekan. Ana endi esa ular tomonidan to'plangan ovozlarni hisoblab, oyning kit qo'shig'i va g'olib san'atkorni aniqlab olamiz. Bizning bosh hamkorlarimiz Omaf savdo belgisi, Hayat sprey va shampunlari, Dubai savdo belgisi. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Ketdik. Samolyot ham ketdi. Yigitlar uchib ketdi. Men yo'q. Endi nima qilishadi? Xo'sh. Bo'lmasam poyezd yetib olaman men. Boshqa iloji yo'q. Ketdik. Mana hozir Toshkent vokzaliga yetib keldim. Men tezroq Samarqandga yo'l olishim kerak. Assalomu alaykum. Samarqandga shu yerdan ketiladi? Shuddan. Bo'ldi, rahmat. Aziz muxlislar, mana hozir Samarqandga chipta oldim. Tez orada sizlarni oldingizda bo'laman. Samarqandga poyezd qanchada keladi hozir? Yarim soatda keladi. Yarim soatda. Demak, vaqtim bor ekan-da siz bilan gaplashishga. Bugun qaysi xonada g'olib bo'ladi? Bilmadim. Men Munisa Rizayeva yoki Shohruxxon. Bittasi. Munisa Rizayeva. Olmas Rustam. Qo'shiqlari bormi ular? Tojik tilida aytiladi. Tojik tilida qani deyishligicha qanaqa ekan u? Yakadan pesh, yakadan pas, nozanin mayda bikuhas. Keluvdik mehmonga, mana bir mehmonxonangizda joy bormi? Qachonga, necha kishiga, qanaqa xonalarimiz kerak sizga? Hozirdan qolamiz 3 kunga, 6 kishi. 3 kishi, 6 kishi. Qarab ko'ringchi. Afsus, hamma joylar to'lgan ekan bizda. Yo'q, mana hozir qarayapman, joylarimiz yo'q aka. Yo'q. Qarab ko'rsangiz, balki bitta yarimta bo'lsa ham, ikkita bitta bo'lsa ham. Sizlarga, yo'q joyim aka. Aziz, zo'r sevgili kanal muxlislari, real hayot ko'rsatuvchi yashaydigan muxlislari, Samarqand viloyatiga yo'l olyapman. Qanchada Samarqandda bo'lamiz? Yarim soatlarda o'z yetib boramiz. Samarqandda ko'proq kim qo'shig'ini tinglashadi deb bilmasam, birinchi marta borishim. Ko'proq shu Munisa Rizayeva. Samarqand yo'nalishi bo'yicha Afrosiyob poyezdi Samarqandga yetib keldi. Thank you.
Alo. Alo, Joxon, qayerda yuribsan? Kel, Samarqanddaman, keldim. Xayriyatda. Hech kim yo'q, mashina ham kutmadi. Biz hali ham mehmonxona qidirib yuribmiz. Hali ham topmadinglar? Yo'q, bo'sh joylar umuman yo'q. Deman bo'lmasam. Reyting natija aniqlab turarman. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Aziz teletomoshabinlar, Zo'r TV telekanali muxlislari, reyting natijani aniqlashda davom etamiz. Shoh qo'xonga. Qaysi qo'shig'iga? Parizod. Parizodim go'zal malagim. Orzuyimdek oppoq tilagim. Real Kit ko'rsatuvida battle Ulug'bek Rahmatullayev va Sardor Rahimxon o'rtasida. Ko'ramiz hozir kim g'olib bo'lar ekan. Dunyolar g'animat. Men senlar bir omad. Qaniydi senla bo'lsam to abad. Qirmizi o'g'lima shirin bo'larkan. Yarim oy bir kun to'lan bo'larkan. Rahmat. Mehribonim onam, beozorim onam, beg'uborim onam, onajonim onam. Bir, ikki, uch bo'ldi yutqizdingiz. Real Hit ko'rsatuvida Sardor Rahimxon hozir g'olib bo'ldilar va bizning bosh hamkorlarimizdan biri Hayat sprey shampunlaridan sizga sovg'a. Mana fontanni oldida shampunni olib, bemalol bosh yuvib olsangiz bo'ladi mana. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Munisa Rizayeva 9 ta ovoz. Yo'g'e, ko'chada o'tiribman. Gastinsa rostdan yo'qmi? Ko'cha sovuq. Havo juda ham sovuq. Yigitlar esa bizga gastinsa qidiryapti. Mayli bo'lmasa sizlar bilan xayrlashaman. Keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ey! Jo'g'on tur. Ey, ey. Jo'g'on tur. Tur. Tur o'rningda, shurtni uxlab qoldingmi? Uxlab qopdan. Qachon kelding? Kecha keldingmi? Nima bo'ldi? Ish narsa bo'lmadi, joy yo'q chiqdi. Topilmadim. Yo'q, rasa kechasi bilan qidirib chiqdi, charchab ketdi. To'xtalar, menda yana bitta paket bor edi-ku, oq paket. Ha, bor edi-yu, qani? Sandami? Mana. Voy, poyezd tushirib qolmadimmi? Voy, ikkita hujjatlar ham bor edi-yu, qanaqa qaytib ketamiz endi? Mana mana bitta amnaqa, mana mana sochu. Mana mana, yo'q, yo'q, bu yerda yo'q, hech qanaqa yo'q. Qanaqa joylar solmaganmiding? Yo'q. Qorlam ochib ketdi. Qorlam ochdi. Yaxshi ham, Hayat spreylar bor, aldab turibdi. Rostdan ham, qaralaring kecha men aylanganimda Mahmudda qatadir suyob bozori bor ekan-da. Reyting natijani ham o'sha yerda aniqlaydi, bir to'la nonni ham yeb ketamiz. Qornimiz ham to'yadi, to'g'ri aytdi. Boshqa kiyiming yo'qmi? Ha, hozir almashtiraman. Ketdik. Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanal muxlislari, Real Hit ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari, biz navbatdagi manzilga yetib keldik. Ya'ni Siyob dehqon bozoriga hozir yetib keldim. Bu yerni topish juda ham qiyin bo'ldi. Siyob bozori shu yerda. Yaxshi. Biz hozir reyting natijani bozor orqali bo'lmasam, biz boshlaymiz. Tayyor bo'lsanglar, boshlaymiz. Ketdik. Boshlaylikmi? Boshlan. Sherali Jo'rayev. Sherali. Ha, Sherali Jo'rayevga ovoz beraman. Sherali Jo'rayevga ovoz beraman. Qaysi qo'yishlari? Yubor qashig'iga. Eng yoqtirganingiz? Yoqtirganim o'g'liniki da. Ota haqida aytilgan qo'shiq yoqadi sizga? Yoqadi. Samarqand, Samarqand. Afsona go'zal shahar. Onaginam, mehribonginam, eng aziz onaginam. Qo'rqating o'ltirur meni, tutmaravoy. Chiki-chiki. Ko'nglim olib yoshirmagin bahri xudo. Chiki-chiki. Samarqandda ummon. Ummon qaysi qo'shiqlari? Ana endi yig'lar. Endi yig'lar. Kulib yig'lar. Degan hammadan bitta ilgari o'tib ketgan kommunistlar otari yozib bor. Ne, mana. Uzoqlar. Komiljon otib. Qo'shiqlar aytib. Bilasiz. Hadirgilar nima qildi? La. To'g'ri. La hamma narsa. Yo'q, Ibrohim tatlisiz. Yo'q, qaysi qo'shiqlari? Qayda so'yla. Bitti kelin. Hayda söyle, onu nasıl sevdi gülüm. Hayda söyle, rüyalarda gördüğümü. Hayda söyle,
Unsuz gecelerde haydi söyle. Na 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 na. Tatlısız yine kaç kuşlarını bilesin? Hama kuşlarını bilemem. İbrahim Tatlısız çok seviyor. Ha eti nitelik. Я тебе каждый день вижу. Зор зор. Зор зор. Ага. Какие песни слушаете? Я все слушаю. Обе. Кайсы бар? Нега угышып ойта мадана. Ореге мадана. Tare tamandında yelpitaro nonelsu okemandında nega ugushipotamadana sing ay no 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 one minute replay gül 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 üzülse güzel üzülse güzel shoxida tursa güzel güzel ozod akaga bitta ovoz voqani Eşitamız. Hey. Bittiş. Bittiş. Kim basala gel? Hey, bittiş diler. Hey, bittiş ile kamerayı yok kurmasıyla olamayan mı? Hey, canım bir dakika. Ozu. Hey, bir müze. Karnım aç. Ozu şundan getir. Bir dakika. Şundan getir. Hey, boşver. Hey, boşver. Ağır yaptı. Bir mi? Ozu bir gün avukatlanmadım. Durs. Durs. Koçada koyayım ben. Gel bir dakika. Ozu ben de gitti. Ne yuvalı ki? Yani devam etmemiz. Ağzım kırılıp kaldı. Hop, kim de ağız verir? Smiley. Ben sizge ağız verir. Bir rahmet. Sağlık salavatlık değilim. Dünyanız tenç besin. Lekin telefon kılınızı ama gelinizi çıkartır benim. Ye vay! Kendi bir tane var. Öğrenlik şartıza kondu. O bana. Vakti bilin. Cahun aga. Prima cahun gir otu. Vay! Maşin ol. Maşin ol. Bana. O bana. Kamera gir. Bana. Etin bana. Çakasan kaymaysan, mani bunca kıynaysan. Gök yalgan gök çindaysan, hayal çalgıda kıymaysan. Özün sen narad edin, mani bunca kıynaysan. Mikrofon al, mikrofon al. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibi Sherali Jo'rayev 12 ta ovoz. Jahongir, o'sha kuni nonushta qilmaganingiz sababli bugun ahvolingiz yaxshi emas. Bugun yotib dam olishingiz kerak. Men yurish mumkin emas. Bugun dam olmayman, bugun Registonga borishim kerak, retinachi yana aniqlagani. Yo'q, bugun yurish mumkin emas. Mikrofonni ol. Yo'q, mikrofon yo'q. Yo'q, o'zim tursa sog'ayib ketaman-da. O'z sog'ib ketaman. Mayli, rahmat. Xo'p. Jahongir, qayerga ketyapsiz? Yurish mumkin emas sizga. Yo'q, men Samarqandga, Registonga borishim kerak, va'da berib qo'yganman. To'xtang endi, yurish mumkin emas sizga axir. Mana hozir men balnitsadan qochib chiqdim. Assalomu alaykum. Haftaning hit qo'shig'ini aniqlab beruvchi do'stlar. Bugun real hit ko'rsatuv Registonga kelish kerak edi. Meni doktorlar yo'q, bormaysan dedi. Men esa xalqqa va'da berib qo'yganman. Mana yetib keldim. Kimga bo'pti ovoz berasizlar bu real hit ko'rsatuvi? Ziyodaga. Ziyoda? Ziyoda, ha? Jim, jim, jim. Ko'zlaringdan charchadim. Ko'g'irma zo'ra. Mana tekib ko'ring. Tekib ko'ring. Kimga ovoz berasiz? Sevara Nazarxon. Qaysi qo'shiqlari? Ko'rgim kela. Qaysi jahon aka yaxshimisiz? Kimga ovoz berasiz? Ummonga. Yo'q, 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 yo'q. Mana hozir Registondan chiqib keldim. Odam juda ham ko'p, lekin muxlislar ko'pligidan xursandman. Tasvirga olishimiz sal qiyin bo'lyapti. Sing music. Okay. Okay. What music? What music? I don't know. Michael Jackson, Rihanna, Beyoncé in Spanish. Ah, in Spanish. Yeah. In Spanish. Who?
Enrique Iglesias. Enrique Iglesias. Yes. Okay. Yo te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me miras en el corazón y palpita lento el corazón. Bailando. Bailando. Con tu física, tu mica, tu vientre, la tamía. La cerveza y tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Good, good. Yo quiero estar contigo, bailar contigo, bailar contigo, bailar contigo. Una noche loca. Con tremenda loca. Son las canicas. Üzüb olib qarasam tushgan ekan. Yo olmadan g'itvadi mudos oldi. Rahmat. Tashab ketar ekan meni nega oldi? Ye, shu bo'ldimi? Olov yashar yuragimda alam qani. Tasalli yoki yipak malham qani. Shillasi qashatadi ko'klam qani. Qosh qora, ko'zi qora, qalamgina. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibi Shohruxxon 7 ovoz. Assalomu alaykum, haftaning kit qo'shig'ini aniqlab beruvchi muxlislarimiz. Biz hali hamon Samarqand viloyatidamiz va bugun men mana Samarqand ko'chalariga chiqdim reyting natijani aniqlash uchun. Ko'ramiz bugungi ko'rsatuvimizda qaysi xonandamiz g'olib bo'lar ekan Samarqand viloyatida. Bizning bosh hamkorlarimiz Zero Mix va Omaf savdo belgisi, Hayat va sprey va shampunlari va Dubai kreshkasi. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Samarqand gilamlari bilan ham mashhur. Demak, hozir u yerdagi xodimlardan reyting natijamizni aniqlab olamiz. Ketdik. Tashkandan xursand. Kutmadingizmi bizga kelishimizdan? Yo'q. Selfi video jo'natdingizlar-ku. Qani o'sha qizlar jo'natgan qizlar? Bilmadim. Qaysi xonandani bir qo'shig'ini mazza qilib tinglayapsizlar? Kiral jo'natdi. Hayr bo'lsin. Yo'qim, hayajonlanmang, gapiring. Va siz eslab turing, Kiral jo'natdi qaysi qo'shig'i? Birinchi muhabbatimni. Kecha oqshom balakda oy buzarib botganda yur ko'ngil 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 ko'chalarga ko'cha boqar ekan hey yur ko'ngil dillarga bulbul gullar buya bulbul yoqar ekan namicha katta bu ismingiz nima Sherzod Sherzodga tanishganda o'qisam Sherzodga kimga ovoz berasiz Bilmadim, azob to'xtab turing bir hol hozir. Kechirasiz. Kimga ovoz berasiz? Kimga ovoz berasiz? Janob Rasulga. Ya bormisiz? Borman. Kimga ovoz berasiz? Kiral Jo'rayevga. Qaysi qo'shiqlariga? Parijon. Asosan Satar Mamadiyalevni Sanga man kerakman, manga san kerak degan qo'shiqlari yo'q. Sanga manga kerakman, sanga man kerak, sanga man kerakman, manga san Kliplari ham qo'shiqlari hozir ko'proq menga shu yoqadi. Mana hozir Samarqand viloyatining ko'chalaridamiz, tramvayda ketyapmiz, aylanib-aylanib ko'chalarni ko'rib, kit qo'shiqlarini aniqlab. Qayerda yo'l olyapsiz, nonlarni olib? Buxorodan kelyapmiz. Buxoro, Buxoroda kimning qo'shig'i hit bo'lyapti? Ozodbek Nazarbek. Qaysi qo'shiqlari? Mendirman o'sha. Nasib Abdullayev aka. Qaysi qo'shiqlariga? Bergal, bergal, bergal. Qaysi? Jonim, jonim, nasib bergal. Dilshod Rahmonov. Qaysi qo'shiqlar? Eslab ko'r, esla, esla. Ismoil. Rahmat. Yulduz Usmonova, qizg'aldog'im. Rahmat, siz? Ozodbek Nazarbek. Shahzoda. Men sizni poyezdda birga kelgan edik vokzalga, narsa tushib qolgan ekan. Bizani kuyibdi. Keldim, sizniki, men sizni qidirib yurdim. Mana bizani bu yerda hujjatlarimiz bor, pasport, pullarimiz, hamma narsalar. Sizga rahmat. Bizlar baxtli inson. Hozir to'xtanglar, sizlarni oldinglar, hozir mana qilmasam bo'lmaydi, to'xtanglar. Alo. Bolalar, paketimizni topdim. Ana. Ertaga Toshkentga ketamiz. Dasturimni ovoz bermoqchiman. Yaxshi, qaysi qo'shiqlari? Daryolar bo'yida. Daryolar bo'yida, xarsan tosh qo'yida, yig'lab qo'shiq aytaman. Oshiqi bechoraman. Shunaqa bo'lganmi rostda, to'g'risini ayting. Sal qilib. Yig'lab qo'shiq aytgansiz-a? Yo'q, yo'q. Tan oling. Yo'q, yo'q. Tan oling. O'zbek estrada yulduzlari yoqadimi sizga? Qo'shiqchilar? Yo'q. Buncha yoqmaydi. Rus estradachi? Yo'q. Ovoz bering. Rus. Ingliz tilidan kim? Zaynefelov. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Shahzoda 10 ta ovoz. Aziz teletomoshabinlar, muxlislar, ustozimiz Sherali Jo'rayevni hozir biz ushlay olmadik. Ular konsert dasturlari bilan el xizmatlari yurgan ekanlar, lekin ularni sovg'alarini yetkazib qo'yaman. Boshqa insonga hozircha bu sir, biz ularni kutyapmiz. Ularni o'zlari bilmaydilar. Mana shu binodan chiqishlari kerak. Xo'sh, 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 xo'sh. Hozir ularni tabriklayman. U ana yuring, yuring, ketdi, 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 ketdi. Assalomu alaykum.
Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizmisiz? Assalomu alaykum. Tadbirdanmi deyman? Ha, konsertimiz bor. Konsert. Bugun mana hozir aprel oyining mutlaq g'olibini tabriklaymiz. Lekin siz emas. Kim deb o'ylaysiz? Yo, akamdir yo otamdir. Yo'q, ustozimiz Sheral Jo'rayev g'olib bo'ldilar. Endi hozir ular tadbirda ekanlar va shuning uchun sizni oldingizga kelib, siz yetkazib qo'yishingizni muxlislarimiz o'zlari iltimos qildi. Va mana xolisiz ularga mana bemalol tashakkurlaringizni izhor etishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlarni mehringiz, sizlarni muhabbatingiz ila mana biz baxtiyormiz. Sizlar mana mana shunaqa bir chiroyli bizga mukofotlar beryapti. Rahmat. Ustozimizning bu ikkinchi diplomlari. Uchinchi. Uchinchi, ha, uchinchi diplomlar. Aprel oyining mutlaq g'olibi va mana bizning bosh hamkorlarimizdan biri Zeramix'dan mana bunday sizlarga bu chegirma bu. Rahmat. Va hayat savdo belgisi ham bu ham sizga. Rahmat. Ustozimizga va bizni Belarus tomonidan mana bunday ajoyib gul ham sizga bu ham. Rahmat, katta rahmat. Yetkazib qo'yasiz. Albatta. Ustozning qaysi qo'shiqlarini mazza qilib tinglab eshitib yurasiz? Barchasini. Barchasini. Ozgina xirgoy qilib berasizmi qaysidirini? Siz ayting, biz xirgoy qilib beramiz. O'zi umuman Parijonga ko'p ovoz berilgan bizda. Shuni birgalikda aytib beramiz. Parijon, Parijon. Ular oshiqlikni bandan olgansiz. Ya rahmat kattakon. Charchamayin. Biz davom etamiz. Ketdik. Real Hit ko'rsatuvining aziz muxlislari, aprel oyining sarhisobi o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar tomonidan haqiqiy hit qo'shig'ini aniqlab oldik. Bizning bosh hamkorlarimiz Zeramix savdo belgisi, Hayat sprey va shampunlari va Dubai savdo belgisi. Qaytgancha taqlid qilishni unutmang. Buni juda ham zo'r uddalayapsiz. Taqlid videolarini esa mana bu manzillarga bizga yuboring. Haqiqiy manzilimiz mana shu. Adashib qolmang. Tayyor turing. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Real Hitda ko'rishguncha. Eng yaxshisi Zeramix ekan. Nima mix? Qurilishmi? Zeramix bilan. Havo xushbo'ylantiruvchi Hayat spreylari, musaffolik sehri. Dubay suxariklari, mazali va sovg'ali.